Assalomu alaykum, Diyorbek uz kanali obunachilari, assalomu alaykum. Chorvasevar akalar, ukalar, mana. Rossiyadan kelgan mollar mana. Simmental, Hereford so'raganlarga manzilimizni aytib o'tsak, Andijon viloyati Shahrixon tumani, Do'lan mahallasida. Mana. Originalidan so'raganlarga. Mollar zo'rlardan kelgan mana. 2026-yil 27 yanvar kuniga mana Simmental, Hereford desangiz, originaldan kerak deganlarga mana, akalar. Bo'ylari 1 metrdan 1,20gacha kattalari mana. Ko'rsangiz bo'ladi. Originallari mollar domil ekan. Mana. Firmamiz mana. Narxlarini aytib o'tsak, mollar zo'r. Narxi, boshlang'ich narxi 16 millionga 5 ta mol bor mashina ichida. 16 milliondan 5 ta mol chiqarib beramiz. Firmamizga kelsangiz, mana mollar ekan, kattalarini ko'rsangiz. Hammasini bir joyga olaman deganga 22 millionga, 22 milliondan yetkazib beramiz. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi ichida bo'ladi. Mana mollar. Simmental, Hereford deganlarga. Kattasini tanlab olaman, mashina ichidan kelaman, zo'rini tanlab olaman deganiga mana akalar Simmental, Hereford, Mickey Mouse'laridan ham bor. Kattasini tanlab olaman desa 26 millionga kelib tanlab olaveradi ichida. 70 bosh buqalardan bor. Mana. Hammaga rahmat, nomerlarga kiranda aloqaga chiqaverasizlar.